Endi birodarlar ko'chada hammamiz ham odobli esli bo'lib yuraveramiz. Bizning zamonda til bilan aytganda biznesi uchun. Keling akaxon dedi. İçinde to'ng'iz o'lib turibdi. Hali tovarni o'tkazish kerak-da. Nima qiladi? Keling aka dedi. Bo'ldi mana dedi. Yekan xotini ham qo'yadi. Keling aka nima xizmat dedi. Yo'q, unaqasi bor. 3-4 so'm pulini olishi uchun, biznesi uchun muloyim, kechirimli, halim, lutf egasi bo'lib ko'rinadi. Uyga kelganda-chi? Siz bilan bizdagi narsa hunarmi yoki xulqmi degan masalani ko'rganmiz, eslaysizlarmi? Mana ko'cha chiqqanda muloyimsiz, kechirimlisiz, sertavassumsiz, zo'rsiz. Bu xulqmi, hunarmi? Qayerdan bilar edik? Uyga kirganda bilamiz-da. Maskani shuni yechamiz. Shuni ilib qo'yib, uyga o'zimizni basharamiz bilan kiramiz. Sizga qanaqa muomala qilishlarini xohlardingiz? O'sha muomalani biz o'zimiz qilishimiz